Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan aziz zamondoshim. Kun hammamizga xayrli bo'lsin. O'zimizning gap yana xonadoningiz mehmoni, bugungi suhbatdoshim xushovoz xonanda va bir necha yillardan beri, 10 yillardan beri desak ham bo'ladi, san'at yo'nalishida o'zini muxlislariga ega bo'lgan xonanda Hoji Akbar Mallabayev. Xush ko'rdik sizni. Xush vaqt bo'ling, Feriza opa, mana sizni ko'rganimdan bog'oyat xursandman. Rahmat. O'zimizni gapdi, hali salomlashdan oldingi gap ham o'zi aslida o'zimizni gap. Hali o'sha paytda mundoq bo'lardi. Nog'orani eslab hozir aytdingiz. Hali ovozlari juda ham ingichka, nozik chiqardi, boshqacha chiqardi uni ovozi. Nog'ora, qo'sh nog'ora deyishardi. Qo'sh nog'ora, ha. Rahmatli ustozimiz Sheral akam Jo'rayev karvon ko'rinadi. Tipirlaq, o'sha qo'sh nog'oraning ovozi o'sha paytda moda bo'lgan. O'sha paytdagi san'atkorlar, ustozlar o'sha qo'sh nog'orani ko'pchilik ishlatgan. Shular qatorida men ham shu qo'sh nog'orani chalib o'rganganman. Demak, zarbli cholg'ulardan chala olar ekansizda. Boshda ritmchi bo'lganman. Aha. Endi adamgilani u paytda ansambl bo'lardi. Hamma instrumentlar bizdan uyda turardi. Instrumentlarni tashab ketishgandan keyin sizga qolardi. Kechqurun men olib, hattoki shunchalik darajada bo'lardiki, mel bilan chizib qo'yardim olingan joyini. Ha, klaviaturalarni o'zidek qilib qo'yib qo'yish kerak. Klaviatur bir marta olganimda kimdir chalgan ekan-a deyishganda o'shanda bildirmaslikka harakat qilib, uni olib, ochib, ertalabgacha chalib o'rganib, qaytadan joyiga qo'yib, keyin men qo'l bilan o'chirib, mashq qilib bildirmasdim, mashq o'rganardim. 20 yil ichida bu san'at ham, shou biznes ham Hoji Akbar ham nimalarni o'tkazmadi boshidan, nimalarni? Qanday chig'iriqlar bo'lmasin, davrga bog'liq, texnikaga bog'liq hamma-hammasi yashab o'tildi, ko'rildi. Lekin bugun Hoji Akbar avvalgidek haligi Hoji Akbar birinchi qatorda emas. To'g'ri bu gapingizda jon bor. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ya'ni sabab bo'lganda nima sababki yo'qotishlar ko'proq bo'ldi. Ota-onani yo'qotdik. Ketma-ket ketildi-da. U paytda ko'ngliga sig'may ham qolar ekan-da. Lekin ijod to'xtamagan. Pinxona g'oyibona o'tirib, ana hech kimga bildirmasdan ijod qilganmiz. Efir yuzini kamligi nisbatiga xalqimiz kamroq chiqyapsiz, Hoji Akbar aka, nima kamnomon bo'lib qoldingiz deb internet tarmoqlarida ham so'rashadi o'sha savollar. Shu kungacha, shu soatgacha hali ijod to'xtamagan. Yo'q, shunaqa deysiz-ku, masalan, hali televizorda ko'rinmay qolganimiz uchun u bu deysiz. Bugungi kunda oxirgi bir 5-8 yil orasida televizorga chiqish shart bo'lmay qoldi. Ya'ni o'sha mashhurlikni istasang, taniqli bo'lishni istasang, internet maydonlarida ham, platformada juda ham keng tarqalib ketyapti, tarqatib yuborishyapti kerak bo'lsa. Bilmadim, men sizning fikringizni shunchaki eshitmoqchiman. Bugungi televizorchini balki didi sizni ijodingizga balki to'g'ri kelmayotgandir. Balkim shunaqa bo'lishi ham mumkin, lekin oldingi san'atkorlar bilan hozirgi san'atkorlarning saviyasi juda ham katta farq qiladi. Saviyasida? Saviyasida. Aha. Chunki 80-90 yillarga keladigan bo'lsa, juda ham oddiylik bo'lgan. Musiqalar, ya'ni aranjirovkalar, musiqiy bezaklar juda ham oddiy bo'lgan. Hozirgi san'atkorlarda garmoniya umuman yo'q. Yaxshi-yaxshi garmonistlar bor, lekin o'sha narsalarni qilishmayapti hozirgi musiqiy bezakchilar, kompozitorlar. Lekin qarang, bu narsani siz bilasiz va siz kabi musiqani yaxshi tushunadigan musiqa shunoslar bilishadi. Lekin tomoshabinga, tinglovchiga siz qo'shig'ingizda garmoniyasi joyidami, joyida emasmi, bormi, yo'qmi? Buni kerak ham yo'q tushuntirishi. Tayyor mahsulotni iste'molchisida. Demak, o'sha bugun qo'shig'i kimgadir yoqayotgan, qarsaklar bo'layotganlar garmoniyasiz ham ishini bajarayotgan ekan-da, ya'ni qo'shiq qilayotgan ekan. To'g'ri. Shuning uchun kerakmi-kin deyman. To'g'ri aytganingizdek bajarilyapti. Lekin hammada bir xillik paydo bo'lib qolganda hozir. Misol uchun janob Rasul o'zini yo'lini topdi o'sha yo'nalish bilan. Misol uchun-da hamda Hamdam Sobirov o'sha yo'nalishda o'zini muxlisini tortdi. Chunki Hamdam Sobirov oldin Mango guruhida bo'lgan, 15 yil oldin harakat qilgan. Lekin yorib chiqargan paytlari bo'ladi o'zini. Bizani ham misol uchun qo'shig'imiz Voy voy degan qo'shig'imiz 3 yildan keyin xalqqa yoqish boshlagan. Undan oldin boshqa qo'shiqlarni qilganmiz. Aha. Uyg'urcha, lekin sensan o'zing boshqa qo'shiqlarni qilganmiz, lekin aynan shu voy voy degan qo'shiq san'atkor ana ko'rsata bilgan. Eshitmay gapirgan gaplarimni, boraver mana qullablaringni, bag'rimga bosmayin seni jonim, ayt qanday olayin dardlaringni. Eshitmay ketsa u gaplaringni, boraver mana qullablaringni. Ma barunca bosmadım de.
Buni hammasidan demoqchi bo'layotganim, hadab u tomoningizdan, bu yon boshingizdan kelib sizga nimadir demoqchi bo'layotganimki, bugun maza qilib tomoshabinga yoqadigan qo'shiqni berishingiz uchun, yetkazish uchun, shunaqa qo'shiq ijod qilish uchun nima kerak bo'layapti-yu, nima yetishmayapti? Biz oldin hozir aytib o'tganimizdek, 4-5 ta qo'shiqlarni qilib, uni tayyorlab bo'lgandan keyin biz uni to'ylarda aytib ko'ramiz. To'ylarda qaysi biri ko'proq ma'qul bo'ladi, qaysi biriga ko'proq raqsga tushadi, o'ynashadi. O'sha narsa hozir yana davom etyapti menda. Voyvodan tajriba bo'layapti. Ha, Voyvodan kelgan bizda Gulbadan degan qo'shig'imiz ommalashib, mana haligacha 2016-yildan beri Uyg'urlarning sevimli qo'shig'i. Ham Uyg'urlarni ham hozirda birinchi bo'lib shu Urumchi Xitoy Respublikasida moda bo'lishni boshladi. Ommalashishi keyin Qozog'iston, keyin O'zbek, oxirida O'zbekiston kirib, endi hozir Turkiya, Dubayga o'tdi-da. Demoqchi bo'lganim, 4-5 ta qo'shiqni tayyorlab qo'yganmiz. Azim aka bilan birgalikda bu narsani juda qattiq tekshiramiz, anaqadan o'tkazamiz. Azim aka prodyuseringiz. Ha, prodyuser bilan birgalikda bu narsani tajribadan o'tkazamiz. O'sha narsalarni qilib ko'ramiz. Hozir bir 2 ta qo'shiqda turimizda to'xtab turimizda. O'zi o'ylab qoldim-da hozir. Masalan, Hoji Akbar deganda men o'sha Voyvoni va undan oldingi ashulalari Otabekka o'xshatishimiz, Madrahimovga o'xshatishimiz, keyin siz o'zingizni yo'nalishingizni tanlab, hincharoq edi boshida, keyin uyg'urcharoq bo'ldi. Ana shu yo'nalish sizga o'tirdi, yarashdi. O'shanda davom etdingiz va hammasini o'ylab kelyapman, ko'zim oldidan o'tkazibdi siz ishlagan qo'shiqlarni. Xafa bo'lmaysiz. O'sha paytdagi shuhratni kuchi hozir Hoji Akbarni ushab turibdi. To'g'ri. Chunki yaqin 4 yilda deylik, mayli 5 yil demayman, yaqin 4 yilda voydo deyiladigan, portlaydigan bitta ijod qilingan yo'q. To'g'ri. Yana aytmoqchi bo'lganimki, 4 yil ichida bunday o'ylab qarasangiz, estradamizda, shou biznesda qancha yangiliklar bo'lib ketdi. O'sha 4 yil oldin ham Hamdam Sobirov bunchalik emas edi. Oldingiga nisbatan, misol uchun oldin har 3 oyda klip chiqardi. To'xtamasdan 15 ta klip ketma-ket ketilgan. Yemasdan, ichmasdan. U paytda ishlagansiz hamda, Hoji Akbar. Tinmasdan ishlardingiz yangi qo'shiqlar ustida, Azim aka ham prodyuseringizdan. Boya aytib o'tganimizdek, o'sha 4 yil, 5 yil ichida yo'qotishlar o'sha kunga to'g'ri kelib qoldi. O'shani hisobiga to'xtalish bo'ldi, aniq. Adam rahmatli, insult bo'lib qoldilar. Onam rahmatli, rak bo'lib qoldilar. Endi u narsaga bir 6 yil, 7 yil vaqt ketib qoldi-da. Demoqchi bo'lgan o'sha paytlarda aynan shu qo'shig'imiz ham, misol uchun Gulbadan degan qo'shig'imiz ham o'sha paytda paydo bo'lgan. Lekin ketma-ketlik bo'lmagan. O'tasan ku yonimdan indamay, bilaman o'shig'ing sal bir talay, unutma shuni seni ham har qalay, topa olmaysan ku menday. O'tasan ku yonimdan qaysi kasb, qaysi yo'nalishda ishlashimizdan qat'iy nazar, bizni yaqinlarimiz bor, yuragimizga, ko'nglimizga yaqinlarimiz bor, yaratgandan berilgan va o'zimiz hayotda orttirgan yaqinlarimiz va ular hayotida ro'y bergan qaysidir voqea, hodisalar ham albatta bizni ham hayotimizga ta'sir qiladi. Chunki hammamiz insonmiz. Qaysi kasbda bo'lishimizdan qat'iy nazar. Tushkunlikka tushamiz, mana hozir yo'qotishlarni aytdingiz. Bularning hammasi
Bunda o'ylab qarasangiz, tashqaridan qaragan odamga endi bitta mana otam o'lmadi yoki bitta mana onam o'lmadi-ku, hammaniki. Tashqaridan qaragan odam yoki shunday baho berishi mumkin, lekin har kim o'zicha buni yashab o'tadi-da. Odam o'zidan o'tganini o'zi biladi-da, lekin muxlislarga bizani ijod qilayotganimizni kuzatayotgan muxlislarga bu narsa qiziq bo'lmay qoladi vaqti kelganda-da. Albatta. Chunki hozir aytib o'tganingizdek, hamma ham o'tadi, lekin hayot davom etish kerak-ku, nimaga to'xtab qoldingiz degandek qilib shu savollarni ham berishgandi. Endi u paytdagi holat bilan uni tushuntira olmaysiz-da muxlislarga. Birdaniga yo'q bo'lib qolsa, shunaqa bo'lish kerak ekan deysiz. Odam o'zidan o'tganini o'zi biladi-da o'shanda. Ana shunaqa aytganingizdek, tushkunlikka tushib, hali o'zingiz bilan o'zingizni qobiqingizga o'ralib qolgan paytda kim qo'lini uzatdi sizga? U paytda yoningizda hech kim bo'lmay qoladi. Yoningizda o'zingizning yaqinlaringiz ham, hattoki yoningizda hech kim bo'lmay qoladi. Faqat Allohdan so'raysiz, o'zingiz kuch-quvvat bergan, o'zingiz sabr bergan deb yaxshi niyat qilib, olg'a qadam qo'yib tashlab ketaveramiz. Endi demoqchi bo'lganim, hali san'atkor do'stlaringizdan, hamkorlaringizdan, birga ishlaganlaringizdan. San'atkorlar deyarli hammasi meni qo'llab turdi. Hammasi men tanigan, misol uchun ustozlar bo'ladimi, o'zimning hamkasblarim bo'ladimi? Yengil masala qo'yasizmi Hoji Akbar aka? Hattoki shogirdlarimiz ham nima qilish kerak Hoji Akbar aka deb so'rab ana qilishatdi. Lekin tushkunlikka tushib qolgan paytda, yo'qchilik paytda yoningizda hech kim yo'q, hamma yo'q bo'ladi. O'sha narsa bizani o'zimi boshimdan o'tdi-da bu narsalar. Odam o'zi uchun ajratib ololarkanda. Shunaqa deymiz-ku Hoji Akbar, ajratib olamiz, lekin qaysidir payt o'tganda ko'nimiz bo'shda, hammasi umid bo'ladi, keyin yana yuzimizga qarab kulib keladigan bo'lsa, yana biz ham tirjayib chiqamiz-da. Shunaqa. Peshvoz chiqamiz yana. Qarang Feruza, tirjayib chiqamiz, lekin mana shunaqa qiluvdi-yu deb baribir nimadir bo'ladi-da. Baribir nimadir bo'ladi. Lekin mayli qo'y. Mayli qo'y-da. Mayli qo'y. O'zi shunaqa qilish kerakmi? Mayli qo'y deyish kerakmi yoki masofani ushlash kerakmi Hoji Akbar? Ya, mayli qo'y deb yurish kerak. Chunki kechirimli bo'lgan yaxshi-da baribir. Bizaga bu ja kechirimli darajada ish qilinmagan-ku. O'ylash kerak emas-da. Ha, mayli shu. O'sha paytda shu narsa bo'lish kerak ekan. O'sha paytda yo'q qolishda sal shon-shuhratga ega bo'lish boshlagandan keyin yana paydo bo'lib qolishadi. O'sha narsa odamga alam qiladi. To'g'risini aytingda, san'atkorlar orasida haqiqiy do'stlik bo'lishi mumkinmi? Bu albatta bo'lishi mumkin. Qaysi san'atkorlarga haqiqiy do'st bo'ladi? Misol uchun oldindan shu yoshlikdan birgalikda ko'rib yurgan san'atkorlarimiz, misol uchun Abdurashid Yo'ldoshev, Aziz Rajabiy, bir qancha ko'p san'atkorlar bor. Bir-birini hurmat qilib ana qilamiz, lekin hozirga chiqayotgan san'atkorlarda sal o'zgarish bor. Bitta qo'shiq chiqib oladi, bitta dona, 2-3 ta qo'shiq emas. Bitta dona qo'shiq chiqib olgandan keyin zvezda berib yuborishadi. Sizni shunaqa paytingiz esingizdami? Shunaqa yulduzcha bo'lib, rosa porlab, sal yuqorilagan paytda. Menda unaqa narsa havolangan. Umuman bo'lmagan. Hayotim davomida. Balki bo'lgandir. Yo'q, mana shu paytgacha, hozirgacha ko'pchilik biladi meni. Endi balkim o'zimda o'zimga bilinmasdir. Lekin menga chetdan bu kalam poylashib qopti yoki sal zvezda bo'lib qopti, o'zini oladigan bo'lib qopti, osmon bo'lib qopti degan gaplarni men umuman eshitmaganman. Eshitmaganmiz, aytishmaganmi? O'zim haq. Men ham aytmaganmanmi? Yo'q. Qizlar ichra bir donam, meni jamilam. Durlar ichra dur donam, jonim jamilam. O'zim bo'lsam yoningda, xayolingda ham qaridim. Ko'zlaringda o'zimni ko'rsam jamilam. Qizlar ichra
Yana o'ylaymanki, ba'zida sizni omma ko'zida ancha ko'rinmay qolishingizga sabab nafaqat bu yerda, balki Urumchida, Xitoyda ko'proq ijod qilganingiz ham, u yerda ko'proq ishlaganingiz ham sabab bo'lib qoldimikan deb o'ylaymanki. U ham sabab bo'lishi mumkin, lekin hozirgi kunda, hozirgi mana shu 2-3 yil ichida u yo umuman sabab emas, chunki Covid boshlangandan keyin 2020 yilda mart oyidan bizda boshlangan bo'lsa, ularda 2019 dekabrdan boshlangan. Dekabrdan boshlangan. O'sha 2019 ma noyabr oylarida borgan bo'lsam, undan keyin hali bormadim, mana yaqinda borib kelindi. Yo'q, ya'ni demoqchimanki, anu Shuhrat hali Naryodan kelayotgan Shuhratni qadami uzoqroq bo'larmidi? Chunki siz bu yerda kamroq ko'rinib, to'y hashaman baribir xizmat qiladi. Xohlaysizmi, yo'qmi, darajangizni aniqlab berishga bo'lmasa ham, baribir shu yerda ijod qilyapti, mana bunday qo'shig'i bor deb. Sizning ijodingizga xizmat qilib yaratdi dedi, to'y hashaman. To'g'ri. Qani siz, nega anchadan beri ko'rinmaysiz deyiladigan savollarga. Feruz opa, ko'pchilik meni Otabek bilan ko'proq adashtirishadi. Qachon keldingiz Amerikadan deyishadi. Hozir aytaman, muharririmiz Amerikadan kelibdilar deb gaplashaylik Feruz opa deb qoldim. Aytdim, u bola Amerikada bo'lmagan, ya'ni o'tda yashab, o'tda ijod qilmagan. Menga Amerikaga viza qo'yib berishganida bir hafta degan otam rahmatli institut bo'lib yotib qolganlar. Ko'ngliga sig'magan, agar u yoqqa ketganimda nimadir bo'lib qolsa-chi deb turib, shu bilan qolib ketgan. Men umuman Amerikaga bormaganman. Bu xalqimizdan bilib qo'ygan yaxshi deb bu narsa. Shu Otabekka o'xshamaslik uchun masalan sochingiz turmagini boshqacha qilish qilganman ham. Shohida degan qo'shig'imizda stilistimizdan Lidiya Andrey umuman boshqacha turmak qilingan. Yoqqan o'zimga. Hattoki klipda ham juda ham chiroyli chiqqan. Lekin bitta uxlab turganingizdan keyin qaytadan yana o'shaqa boradigan bo'lib qolish kerak bo'lib qoldi-da, keyin undan ko'ra o'zimizni chochimizga o'zim yetmas ekan, shunda turib yub, qo'limni bundan-bundoq turib, taroq ham ishlatmayman-da, bundan-bundoq chiqib ketaveramiz-da. Shuning uchun hali Otabekka o'xshatishlariga ham nima deydi, chidasa bo'ladi. Ha, Otabek bilan o'xshashligimiz talab hind san'atiga qiziqqanligi uchun, men o'zim ham hind san'atiga qiziqqanligim uchun menda afsona bo'lib qolgani endi, legenda bo'lib qolgan Shohruxxon, Amitabh Bachchan, Jimmy, u paytlarda bizani Mitxum Chakraborty, Jimmy degan kino rahmatli o'rtog'im bo'lardi, Baxtiyor qo'shnim. O'sha qo'shnim bilan biz sanashardik. Nechta marta tushding deb. 36 marta tushdim, men 40 marta tushdim. Mana shaqa o'g'uncha kino teatriga odam to'lib ketardi. O'sha paytda chiqib bahslashardik-da, qiziqqanmiz-da kino san'atiga. Balkim o'shaning uchun ham soch turmagimiz o'xshashib ketganligi uchun ham shunaqa bo'lgan. Shu o'rinda yana bir gap. Siz uchun tayyorlagan syurpriz videorolikimiz bor. Syurpriz. Marhamat monitorga. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, qadrli o'zimizning gap ko'rsatuv muxlislari. Mana hozir ko'rsatuv bo'layotgan Hojakbar do'stim bilan biz ancha yillar davomida hamkorlik qilganmiz. Yaxshi-yaxshi kunlarni birgalikda o'tkazib, Zofir yurtlarida, konsertlarda birgalikda bo'lib, shaxsan Xitoydagi konsertlarimizda Hojakbar birinchi qadamlari edi. Xolasen ham, xolamasen ham shu sahnada ashula etasan deb turib, mikrofonni qo'liga berib qo'yib turib, sahnaga chiqarib qo'ygan paytlarim ham bo'lgan. Men o'ylaymanki, birgalikda hamkorlik qilib ishlagan yillarimiz juda ham chiroyli deb o'ylayman. Do'stim Hojakbarga omad tilab qolaman. Kelajakdagi hamma yutuqlariga qo'shilishaman. O'ylaymanki, vaqt soat kelib hali birgalikda ko'p sahnalarda birga ishlaymiz. Sog' omon bo'linglar. Hozir nimani gapirishingizdan qat'iy nazar, Hojakbar shunaqa bo'layaptiki, gacha va keyin. Ya'ni katta yo'qotishlar vaqti gacha va undan keyin. Ishoning, siz hali ham chiqmagan ekansiz shekilli o'sha holatdan. To'g'ri, chiqqanga o'xshaysiz, lekin tub-tubingizda, yuragingizda tub-tubida turibdi-da bu. Nimalarni o'zgartirdi hayotingizda, dunyo qarashingizda? Hozir aytib o'tganingizdek, gacha undan keyingisi. Bu gapingizda jon bor. Depressiya deydi-yu,
o'sha holatdan chiqib ketish sal qiyinroq bo'ldi-yu. Lekin baribir endi men katta farzand bo'lganligim uchun oilada hamma g'am tashvishlar, xursandchiliklar hammasi meni bo'ynimga keladi-da baribir. Qarindosh urug'lar endi sen kattasan, sen o'zing ukalaringga, singillaringga qaragin, yo'q yo'q deb ana qilishadi. Endi ularga ham qaraymiz, san'atda ham misol uchun qanaqadir kamchiliklar bo'lib qolsa, bitta narsani qilib turgandan keyin shu bitirib yubora qolasiz, qo'y, yoqmay qoldi. Turib, chetga surib qo'yib, keyin yana boshqa qo'shiqni boshlab, keyin bir 2-3 oylardan keyin uni eshitib ko'rib, yoqmay qolsa, bu bo'lmaydi, bu batamon bo'chirib yuborib, tegi tugi bilan. Endi o'zimni qo'limda bo'lganligi uchun oson bo'lib qolganda menga. Boshqalar misol uchun boshqa san'atkorlar aranjirovchiga pul to'laydi, kompozitorga, ideyachiga hammasiga pul to'lab, mana shuni qo'shiqni chiqara qolinglar deb. Pul ketdi-yu deydi. Pul ketdi-yu deydi, lekin chiqaraveradi, chiqaraveradi. 7 o'lchab bir kesib chiqarmasa hozirgi paytda juda qiyin. Chunki san'atkorlar juda ham ko'p, oldin ham ko'p bo'lgan, bo'yi aytib o'tganimizdek. Lekin hozirgi yoshlar haqiqatdan siz aytganingizdek tinim yo'q. Ketma-ket chiqib yotibdi. Lekin qo'shiq uzoqqa bormayapti. Hozirgi yoshlar deb gapirganingizda xayolimga keldi. O'ylab qoldim, Hoji Akbarlar ham nima endi klassika bo'lib qoldimi? Retro bo'lib qoldimi? Retro bo'lib qoldimi? O'ylab qoldim-da, sizlar ham shu hozirgi chiqayotgan janrlar, yo'nalishlar bor-ku, o'shalarni olib sizlarniki klassika bo'lib qolyapti-da. Ha, to'g'ri. Men o'ylab qolaman. 60-65 yoshlarda Hoji Akbar qanaqa qo'shiq aytar ekan? Xudo xolasa, nasib qilsin. Alloh xolasa, shukrlarga Alloh yetkazsin. Men o'zi maqomni juda yaxshi o'rganganman. Aha. Juda ham yaxshi o'rganganman. Adam rahmatli endi bir kuni ulfatlar bilan ketishgan. Endi men adam oldilarda men doira chalardim. Ham apparat qo'yardim. Adam rahmatli tor bilan yonlarda Abdulla akam tamburda chalib osh o'tkazardik. Har bitta qo'shig'ini, misol uchun kuygay qo'shig'imizni so'zing nishon doira bilan chalib etmasa uni usuli chiqmaydi. O'shnaqa o'rganib, oshda aytiladigan qo'shiqlar deyarli bir 80-90%ini men o'rganib olganman. Demak, o'rganganda ham qanaqa o'rganganman, Feruz opa? Xo'sh. Tochka-tochkasigacha, virgulgacha mukammal o'rganish deydi. O'sha narsalarni obdon yaxshilab o'rganib olganman. Bu narsani siz bo'lmasam yozmaysiz. Bu kuygadigan qo'shiqni qo'shig'ini aytganmiz. To'g'ri. Bir paytlar hozir oltin fondga ham kirdi u. Yo'g'i, siz ijroingizdagi. Aynan men ijroimdagi. U oltin fondga kirganda men juda ham xursand bo'lganman. Gapni endi allosa 60-65 yoshingizda ham xudo xolasa yo'nalish bor. Albatta. Janr sal o'zgarishi mumkin-ku, lekin ijro kelish kuygan shuncha gapirdingiz, xirgoya qilib bering. Bo'ldi. So'zing nishon pasitikan dolam bob bob kuygay lam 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 so'zlari esimdan chiqdi u paytda mashq bo'lib qoladi bir xillarda hattoki to'ylarda ham bir xillarda jiv esib turgan paytlarimizda mana shunaqa deyorsam odamlar o'tirgan joyda kulib olishadi. Siz masalan uyg'urlarga o'zbekki jonli bir san'atkor sifatida bugun faoliyatda turgan va O'zbekistonda sevilib turgan paytida qaynoq paytingizda borib bu yerda ijod qildingiz. To'ylarida ham konsertlar bo'ldi. Qo'shiqlar ular uchun ularning yo'nalishida ijod qilindi-da. Ulardan nima oldingiz, Hoji Akbar? Endi to'g'risini aytganda u yoqqa borganimda o'zi o'tog'im Otabek bilan Madrefim bilan birga borganmiz. Konserti bo'lgan Otabekning. Konsert bo'lgan paytda men kiyim almashtiradigan paytda sana bitta qo'shiq tayyorlagin degan. Xo'p bo'ladi deb men aynan uyg'urcha Guloyimni tayyorlab olib borganman. Buni ham uyg'urcha 4-5 ta qo'shiqlar bo'lgan. Endi u yoqdagi o'sha paytdagi moda bo'layotgan qo'shiqlarni tayyorlab zamonaviy qilib olib borilgan. O'shanda kiyim almashtirayotgan paytda men esib chiqqanimda xalqqa yoqib qolgan. Uyg'ur xalqiga yoqib qolgandi. Ana o'shandan keyin alohida chaqirishni boshlashgan. Mana o'zimni. Siz bilan birgalikda ijod qilaylik deb
alohida taklif qilishgan. O'shanda borib, u yerdagi xalq qo'shuvlari menga yoqib qolgan. Sochilib o'tasan qarab eshitganman-da, bu qaysidir muddat o'sha yerda yashar ekan, o'sha yerda ijod qilar ekan, hali ko'chko'roni bilan ketibdi Hoji Akbar deyishgan. Lekin eng ko'p uzoq qolgan To'ray bo'lgan, unaqa ko'p bo'lmagan. Ha. To'ray. Keyin borib kelib yurilgan, eng ko'p qolgan vaqtim To'ray bo'lgan. O'sha paytlarda o'sha ijod qilib, kliplarni chiqarib, xalqqa manzur bo'lib qolgan. Bu narsaga Otabek sababchi bo'lib qolgan. Otabek, rahmat. Al o'xshashligingizdan tashqari do'stligingizlar ham bir-biringizga xizmat qilgan ekan. Albatta. Haligi istab istamay bilib bilmaydi. Sog'inib ko'radigan filmlarimiz bor, sog'inib ko'radigan kinolarimiz bor-da. Hayotimiz ham bir kino aslida. Albatta. Qaytish imkoniyati bo'lganda qaysi paytga qaytgan bo'lardingiz? 90-yillik. Chunki u paytdagi odamlarning mehr-oqibati bir-biriga hurmati. Men eslimanda mahallada ko'jum odam yoki ayollar gaplashib o'tirgan, bu yerda erkaklar narda o'ynashgan yoki cholla gaplashib o'tirishgan, mahallada bolalar o'ynashgan, kichkinagina mahallamizda o'sha narsalar bo'lar. Juda ham fayzli bo'lardi-da oldim. Fayzli. O'shaning uchun u paytdagi mehr-oqibat, odamlarga bir-biriga bo'lgan munosabat, to'y hashamlarda bir-birini hurmat qilib kelinglar, kelinglar o'tiringlar. Hozir unaqa emasdi. Men xush xabar eshitdim. Juda ham xursand bo'ldim siz uchun. Nabirali bo'libsiz, bobo bo'libsiz, Hoji Akbar bobo, tabriklaymiz. Ko'pchiligiga tabriklaymiz, nabirali bo'libsiz deyishganda, men ilohim sizlarga nasib qilsin, menga o'xshab yosh doda bo'lib yurishdiymanda. Ilohim nasib qilsin. Tabriklaymiz, umrli, rizqli, nasibali bo'lib yetishsinlar ilohim, sog' bo'lsinlar. Hoji Akbar, siz bilan O'zbek estradasining bugungi ahvoli, kechasi haqida ko'p gaplashishimiz mumkin, chunki eslaydigan xotiralar juda ham ko'p. Albatta. Birga-birga kuzatganlarimiz ko'p. Gaplarni qolganini Xudo xohlasa, keyingi dasturga omonat qoldiramiz. Albatta. Yana uchrashish uchun, yana gaplashish uchun. Albatta, xursand bo'ldim. Mana shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Rahmat. Sizni ko'rib xursand bo'ldim. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Savollaringizga, chiroyli suhbat uchun tashakkur bildiraman. Sog' bo'ling. Rahmat. Sizga ham xuddi ana shunday samimiy tilaklarim. Ko'paysin deyman faqat. Haligi Hoji Akbar chaqirib olib turib, nimaga ashula yozmayapsan? Dangasa bo'lib qoldingmi? Yo sen zamonga tushmayapsanmi? Zamon senga tushmayaptimi? deyishmas gap. Yana bir yodga solish, shunaqa chiroyli davrlar bo'lgan. Albatta. Ya'ni ijodingizda shunaqa gullagan davrlarga guvoh bo'lganlardan bittasiman. Balki bugun 16 yosh bo'lganlar kimdir bilmas. Lekin ishoning, men bilaman. Haqiqatda Hoji Akbar qo'shiqlari radio sahnalardan, sahnalardan, konsertlardan tushgan emas. Shunaqa go'zal paytlari bo'lgan va bunaqa paytlar yana bo'ladi, chunki asllar borki, hech qachon o'lmaydi va eskirmaydi. Tashakkur deyman. Salomat bo'ling. Bu o'zimizning gap. Asllarni, asllikni ehtiyot qiling. Aman bo'ling.